Ali eshonqulov xalqaro toifadagi iqtisodchi biznesmen patronlar ligasi asoschisi marhamat Assalomu alaykum. bemalol behijolat ana yashang Xo'p. bu nimaga olib chiqdi ekan degan hammaga assalomu alaykum yaxshimisizlar men hech qayerda gapirmagan gapimni aytaman men o'zim jizzaxlikman lekin qalban surxondaryolikman ho'p bos endi orqadagi o'ylayapti kechagi gapini gapiradi deb o'ylab biz doim bitta gapimizni takrorlamaymiz qarang assalomu alaykum yaxshimisiz ho'p buni ichida sizni muvaffaqiyatingizni kaliti yotibdi hozir tushuntirib beraman muvaffaqiyat haqida ko'p savol beriladida men inshaalloh o'zimz nuqtai nazarimizdan kelib chiqqan holda javob beraman bir yigit sahroda adashib qolibdi cho'lda ketayotib ancha tentirab yuribdi yuribdi oxiri sillasi qurigan ekan shunda tashayman taslim bo'laman degan paytda uzoqdan bir yam yashil bog' ko'rinibdi hatto u yerdagi oqib turgan suvlarni jildirashi ham eshitilibdida keyin oxirgi kuchini yig'ibdida nima bo'lsa bo'ldi boraychi sarobmi sarob emasmi deb borsa sarob emas ekan shundoq kirib suvlardan ichib meva chevadan yeb bir kuch to'playman deb kiraman deb tursa bitta boboy 'turgan ekan u uzun soqolli nuroniy chol ha uka yo'l bo'lsin debdi shundoq kirib chiqaing debdi suv ichaman u bu narsa yo' oli sillam qurib qoldi desa ho'p faqat bitta shart bilan kirgizaman mana u savatni olgin и qancha bog'da vaqting o'tsa o'taversin eng sen yegan yaxshi sarxil mevalardan solib qo'y va qachondir bog' tugaydi tugash joyi qizil chiziq o'sha qizil chiziqdan o'tganingda men seni kutib olaman mana bu savatni ichi bo'sh bo'lmasin ichida shu sen nima yegan bo'lsang yaxshi yaxshi narsalar solib qo'ygin bo'sh bo'lsa gazingni berib qo'yaman degan ekan xullas keyin haligi bola ho'p deb savatni olibdi keyin kiribdi endi umrida hali unaqa katta bog' ko'rmagan ekan og'zi ochilib bananlarni yebdi suvlardan ichib soyalarda yotib dam olibdi oradan kunlar o'tibdi endi bog' tugamasmishda yurib yurib ketaveribdi ketaveribdi shu qadar meva chevalarga oshiq bo'lib qolgan yigit solish esdan chiqib ketib qolibdi haligi boboyni aytgan gapi keyin har zamon savatga qarar ekan e hali solaman solaman deb faqat hayoti umri mana shu bog'ni ichida yeyish bilan o'tibdi va yurib yurib ajoyib kunlarni birida o'sha qizil chiziqdan shundoq o'tib qolgan ekan boboyni gapi esga tushdi savatga qarasa bo'm endi qaytib o'taman desa yon boshida boboy paydo bo'lib qolgan ekan ha uka yo'l bo'lsin desa men bitta kirib chiqay keyin men senga nima degandim desa shu qizil chiziq oxirgi chiziq bir qadam o'tsang savatingni ko'rib senga muomala qilaman degandiz desa unda de. <laughs> bu yoqqa o't debdi keyin gazini berib qo'yibdi xullas bu nima uchun aytyapman bu ramziy hikoya ramziy hikoya bu bog' siz bilan men yashab turgan hozir gaplashib turgan hayotda o'sha boqiy darbadar darba deymizmi o'sha inson sizsiz bog'bon o'lim farishtasi qizil chiziq sizni umringizni oxirgi soniyasi bu hayotga biz shunchaki yeb ichib maza qilib kayfimizni surish uchun kelmaganmiza haqiqiy muvaffaqiyat nima desa shu qizil chiziqni bosib o'tgan paytingiz savatiz to'la bo'lishi yani mana shu haqiqiy muvaffaqiyat alloh taolo sizga bergan yaxshiliklarni boshqalarga ham ravo ko'ryapsizmi yo'qmi xudo sizga juda ko'p narsa bergan